eritmalar qirq oltinchi test o'zbekcha to'plamda qirq to'rtinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi kremniy mis va amoniy sulfat x molekulasi su kristal gidratdan iborat o'ttiz sakkizu bir gramm aralashma yuz gram yigirma foizli natriy gidroksid eritmasida eritilganda o'rtacha malyar massasi o'n bir gramm mol bo'lgan gazi aralashmasi va o'n ikki yu sakkiz gramm cho'kmani hosil qiladi demak reaksiya tenglamalarini yozib olamiz birinchi natriy gidroksid suv ishtirokida kremniy bilan reaksiyaga kirishsa natriy silikat va vodorod ajralib chiqadi chiqadideak ikki molekula natriy gidroksid ikki molekula vodorod va reaksiya teng ammoniy sulfat bilan reaksiyani yozib olamiz ikki molekula natriy gidroksid ishtirok etsa natriy sulfat va ikki molekula ammiak va suv ajralib chiqadi ikkita bu ham endi mis bilan esa reaksiyaga kirishmaydi natriy gidroksidi reaksiyaga kirishmagani uchun misni o'zi cho'kma bo'lib qoladi demak o'n ikki yuz sakkiz bu misni o'zi 1208 ikki yuz sakkiz gramm mis demak o'ttiz sakkiz birdan ayiradigan bo'lsam o'n ikki yuz sakkizni qolgan ikkalasi bo'lib qoladi o'ttiz sakkizu bir minus o'n ikkiyu sakkiz natijada yigirma beshu uch gramm qoladi bu ikkala moddadan ammoniy sulfat kristalgidrati va kremniydan demak bir mol kremniydan ikki mol vodorod chiqyapti bir mol amoniy sulfatdan ikki mol ammiak chiqyapti ammiak va vodorod gazlari o'zaro demak gazlar aralashmasini hosil qiladi massasi bir molni massasi o'n bir gramm bo'lgan va aralashma bir mol bo'lganda bir mol bo'lganda massasi o'n bir gramm bo'lgan x mol ammiak bo'lsa bir moldan ixni molni ayirib tashlagan bo'lsak qolgani vodorod bo'ladi demak o'n yetti x plyus ikki ko'paytirilgan bir minus x barobar o'n birga o'n besh ix barobar to'qqizga x barobar nol oltiga ya'ni ammiak 0,6 olti bo'lsa nol to'rt kerak vodorod 0,4 bolish kerak endi yuz gramm gram yigirma foizli natriy gidroksid teritmasi berilgan yuz grammni demak 20 gram foizini topamiz bu 100 foiz bo'lsa yigirma foizi bu 20 gramm bo'ladi 20 gramm 20 gramm gram natriy gidroksidi demak qirq gramm bir molli bo'layotgan bo'lsa nol besh mol bo'ladi natriy gidroksid bir mol qirq gramm ushbu ikkita moddaga nol besh mol natriy gidroksid sarflangan demak bularni mollari yig'indisi nol yigirma besh bo'lishi kerak qayerdan bildim chunki ikkalasini ham yonida ikkalasini ham bir molga ikki mol sarflanyapti natriy gidroksid ikkalasini mol yig'indisi nol yigirma besh bo'lishi kerak endi yoki bo'lmasam bu mol nisbat nol to'rtu nol olti aynan shu nolda bo'lishi kerak deganimiz agar mana bu yerda vodorod nol olti bo'ladigan bo'lsa mana de... bu nol olti bo'ladigan bo'lsa kremniy demak to'g'ri keladi de yo vodorod nol to'rt edi nol to'rt bo'ladigan bo'lsa kremniy to'g'ri keladi nol ikkiga ammiak nol olti bo'ladigan bo'lsa ammoniy sulfat to'g'ri keladi nol uchga ya'ni 0.3 ga 0.2, -02 nisbat degani 1 ga 1.5 nisbat degani demak x ga 1.5 x qo'shish kerak deganda xullas 0.2 ga 0.3 degan bu nisbat bu 1 mol bo'lganda bizga aytmayapti 1 mol deb. noma'lum. A, demak bu ikkalasiga 0.5 agar sarflansa 0.5 besh sarflansa ikkalasini moliy yig'indisi nol yigirma besh bo'lishi kerak nol yigirma besh va bir yarim ixsga iksni qo'shsam nol yigirma besh chiqadigan bo'lsa agar x nol bir bo'ladi x nol bir bo'ladi bir yarim xs esa nol o'n besh bo'ladi ya'ni nol o'n besh ammoniy sulfatga nol bir kremniy ta'sirlashgan bo'lishi kerak endi nol bir kremniy bu yigirma sakkiz ko'paytirilgan nol bir bu ikki yuz sakkiz ikki yuz sakkiz gramm kremniy yigirma beshu uchdan ayiradigan bo'lsam ikkiyu sakkizni qolgani amoniy sulfat qoladi bu yerda yigirma ikkiyu besh chiqdi yigirma ikkiyu besh gramm amoniy sulfat moli nol o'n besh mol bir molini topish uchun nol o'n beshga bo'lamiz buni bir molini maяр massasini topamiz shunda demak bu yerdan kelib chiqadi bir yuz ellik endi bir yuz ellik massa bu amoniy sulfat k molekula suvniki bundan ayiramiz demak amoniy sulfatni o'zini massasini va qolgani suv bo'ladi demak amoniy sulfatni o'zini massasi 132 yuz teng Buni ayiraman 132 ni. o'ttiz va natijada qoladi 18 sakkiz 18 o'n degani bu 1 mol suv degan. demak x ni qiymatini aniqlan bo'lsa 1 bo'lish kerak a variant 18 suv 18 ga bo'ladigan bo'lsa 1 mol chiqadi 1 mol